Ko'ndi olishon ulug'likdan bir nishon, qasri samolardan iborat tiklanmish sho'r imorat. Islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur, olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi robbikal ladzi xalaq. Ayt to'nga Afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'qning poytaxti, elida mardlik shaxti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'ri tutgan ne karvonlar o'tgan. Chinu shosh javonyon, go'yo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaland. Sostrondan nishon, shohizmda topishon. Madrasa karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi xonim malika, yurtga oqila ega, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi ilmni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali yer yuzida sayqadi. Mirzo Ulug'bek Sulton, bobosi Temur Xoqon ishlarin davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonda yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek